Assalomu alaykum. Mening ismim Madiyor, arab tili o'qituvchisiman. Darslarimizni davom etamiz. Ushbu darsimiz mavzusi 4-bob noto'g'ri fe'llarning o'tgan zamoni, 2-qism. Zaif fe'llar, ya'ni zaif fe'llar eslaringda bo'lsa 3 xil bo'lardi: solim sifat, ajvaf va noqis. Ya'ni arab tilida misal ajvaf va noqis deyiladi. Ya'ni fa'hu, masalan, fa harfi, ya'ni birinchi o'zak undoshi illatli bo'lgan, o'rta o'zak undoshi illatli bo'lgan va oxirgi o'zak undoshi illatli bo'lgan harflardan tashkil topgan fe'llar, demak, zaif fe'llar edi. To'g'rimi? Birinchi bo'lib solim sifat fe'llar, ya'ni misal fe'llar to'g'risida to'xtalamiz. Solim sifat fe'llarning o'tgan zamoni solim fe'llardan farq qilmaydi. Masalan, varisa, avrasa. Bu meros qildirmoq fe'li. Avrastu, avrasta, avrasti, avrasa, avrasat. Ikkilik o'tamiz. Avrastuma, avrastuma, avrasa, avrasata. Endi ko'plik o'tamiz. Avrasna, avrastum, avrastunna, avrasu, avrasna. Qaytaramiz. Avrastu, avrasta, avrasti, avrasa, avrasat, avrastuma, avrastuma, avrasa, avrasata, avrasna, avrastum, avrastunna, avrasu, avrasna. Tushunarlimi? Endi davom etamiz. Yamuna, demak, aymana. Aymana bu Yamanga yo'l olmoq. Aymantu, aymanta, aymanti, aymana, aymanat. Aymantuma, aymantuma, aymana, aymanata. Aymanna, aymantum, aymantunna, aymanu, aymanna. Endi sal tezroq. Aymantu, aymanta, aymanti, aymana, aymanat. Aymantuma, aymantuma, aymana, aymanata. Aymanna, aymantum, aymantunna, aymanu, aymanna. Tushunarlimi? Demak, bu aymana fe'lining o'tgan zamonda tuslanishi bo'ldi. Solim sifat fe'llarning majhul nisbatida so'z boshidagi u, ya'ni u tovushi o'zgarishini hisobga olmaganda solim fe'llarning tuslanishidan farq qilmaydi. Masalan, endi vurisadan urisa, vav orttirilyapti-da, qarang. Uristu, urista, uristi, urisa, urisat. Birlik ketdi. Endi ikkilik. Uristuma, uristuma, urisa, urisata. Urisna, uristum, uristunna, urisu, urisna. Mana bu, demak, urisa fe'lining, demak, ya'ni majhul nisbatda tuslanishi bo'lib hisoblanadi. Tushunarlimi? Endi xuddi shu yuminani uymina qilib tuslaymiz, ya'ni buni ham majhul nisbatda tuslaymiz. Uymintu, uyminta, uyminti, uymina, uyminat. Mana bu birlik ketdi. Endi ikkilikka o'tamiz. Uymintuma, uymintuma, uymina, uyminata. Ko'plikka o'tamiz. Uyminna, uymintum, uymintunna, uyminu, uyminna. Aymana fe'lining uymina qilib majhul nisbatda tuslanishi bo'lib hisoblanadi. Endi ajvaf fe'llar to'g'risida gaplashamiz. Ya'ni o'rta o'zak undoshi illatli harfdan iborat bo'lgan fe'llar to'g'risida gaplashamiz. Ajvaf fe'llarning o'tgan zamoni ayrim shaxslarda birinchi bobdagi kabi cho'ziq unlining qisqarishi sodir bo'ladi. Masalan, mana zabadan azaba bo'ladi. Bu eritmoq fe'li. Qarang, bu yerda cho'ziq unli alif, mana o'rtadagi alif tushib qoladigan holatlar bor. Masalan, azabtu, azabta, azabti, azaba, azabat. Azabtuma, azabtuma, azaba, azabata. Azabna, azabtum, azabtunna, azabu, azabna.
Gördünüz mü mana demek azabı fiilinin eritmek fiilinin tutulandısını hem bu yerde kurup çıktık. Devam edelim. Acaba fiillerinin machul nisbatı kuyudakiçe tutulandı. Mesela kuddu şunu ziba şundan uziba yasaymış bu eritilmek fiili. Demek bunu hozir bu yerda ham mana shu ya harfi tushib qolish o'rinlari bor. Masalan, ko'rishingiz mumkin. Uzibtu. Uzibta, uzibti. Bu yerda yoy tushib qolgan. Endi qarang. Uziba, uzibat. Bu yerda yoy o'rinda turibdi. Uzibtuma, uzibtuma. Ikkalasida ham yoy tushib qolgan. Uziba, uzibata. Bu uchinchi shaxsda demak turibdi o'rinda. Endi qarang. Uzibna, uzibtum, uzibtunna, ya'ni uzibu, uzibna. Uchinchi shaxsni faqat muzakkar holatida yoy harfi o'z o'rnida turibdi, muannas holatida u yana tushib qolgan. Tushunarlimi? Endi noqis fe'llarning o'tgan zamonida agar uchinchi o'zak undosh vovdan iborat bo'lsa, u yaga o'zgarib ketadi va birinchi bobdagi baka fe'li bilan bir xil qo'shimchalar yordamida tuzlanadi. Masalan, fatiya, afta bo'lyapti mana bu yerda fatvo bermoq. Fatvo bermoq fe'lini aniq nisbatda o'tgan zamonda tuzlaymiz. Aftaytu, aftayta, aftayti, afta, aftat. Aftaytuma, aftaytuma, aftaya, aftata. Aftayna, aftaytum, aftaytunna, aftau, aftayna. Mana bu yerda demak afta fe'lining o'tgan zamonda tuzlanishini ham ko'rib chiqdik. Endi noqis fe'llarning majhul nisbati iya qo'shimchasi bilan tugagani bois shu qo'shimcha bilan tugaydigan birinchi bobdagi laqiya fe'li tuzlanadi. Ya'ni laqiya fe'li kabi tuzlanadi. Mana qarang. Demak, futiya, uftiya. Shuni endi majhul nisbatda ko'ramiz mana.